Xohlasa, mazza reklama. Kameraga olyapsan. Shaharda telplar ko'payib ketdi-ku. Ishlari sizlarga reklama etishda davom etamiz. Keyingi reklamamiz, manzilni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, bu yoqdan Tazarish tarafdan kelaverish. Shavat Karvaking svetofori bor. Shavat Karvak svetoforini o'tgan yerda benzin заправка si bor. Bir tarafda ichidan giriladi. Bitta ichidan kirgandan keyin заправка, yana заправка o'tmay o'ng qo'lda. O'ng qo'lga o'tganingizdan keyin yana avto elektrik. Ishda ukamiz bor. Avtomobil uchun hamma elektr xizmatlari ko'rsatiladi. Yana hozirgi mashinamizda Zimmer LED chirosi, LED chiroq ham kolonka qo'yish jarayonlari bo'lib turibdi ekan. Va yana buning subwoofer ham qo'yish xizmatlari bor ekan. Ekranda nomerlarni qoldiramiz ukamizni. Bemalol telefon urib bizlar bilan aloqaga chiqaverasizlar.